Assalomu alaykum aziz obunachilar. Biz hozir mana Farg'ona viloyati Oltiariq tumaniga blok sotdik. Mana bunaqa setkalarni olib kelib urishyapti-kan, ichlariga mana bunaqa qilib, sizlarga yangilik bo'lsin deb ko'rsatib ketyapman. Mana bunday qilib har 2 qatorga, 3 qatorga mana shunaqa simlardan qo'yib ketishyapti-kan. Mana har tarafda bor. Ko'rinyapti-a sizlarga? Mana bu tarafda ham bor. Bir-biriga sviyaska qilib, mana burchaklarga kolonnalarni qilib urib ketishyapti. Mana bu burchakda ham kolonnalar bor. Mana shu yerda hozir 6 xonali bir uy bor. Darvozaxonalarni mana shu yerdan qilishgan. Katta qilib uzun darvozaxona kerak ekan. Mana moshlarni olib kelib beryapmiz o'zimizning moshinamiz. Mana ichkarilarga gazabloklar toshib olishgan. Mana gazabloklar. Bu tarafda ham bor. Kimga mana shunaqa xizmatlarimizdan kerak bo'lsa, o'zimga murojaat qilaverasizlar. 91 115 17 27. Mana ichkarilarga olishgan bloklarda. Sizdan ham video olyapmiz. Bu ustalar vodiy bo'yicha borib urib berishaman, urib beramiz deyapti. Vodiy bo'ylab. Ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari bizda pena bloklar ham bor. Undan ham chiroyli qilib chiqarib beramiz sizlarga. Mana gaza bloklarni ko'ryapsizlar. Tiniq. Bunaqa yo'laklarni hech kim qilib bera olmaydi. Mana